Qoraqalpoqdan okela kelishdi, shu bizani Instagramni polni kuzatib borishar ekan, 1.5 turib olishgan ekan, mali bu. Shu mashinani olishdi, sraz kelishdi bizga. Hech qanaqa navrotlik qilinmagan. Bu mashinani biz mana after tuning Dubayda olib qoldik. Polni mashina navrot qilandi. Qilinadigan ishlarimiz: birinchi oldiga oblitsovka qo'yamiz, nomerni pastga tushiramiz, orqasidan setka, kefarlari mana mablag' zavodchiko sarvi bo'ladi, dalni, blijni. Xullas, zo'r lampochka emas, bularga ksino led qo'yib beramiz. Oldin polni tayyor qilib cho'tka qilib beramiz. Keyin mashinani antixrom qilamiz. Nikkel joylarini polni qoraytiramiz, faralarni qoraytiramiz, galogenlarni qoraytiramiz. Yoniga brizgaga qo'yamiz. Brizgaga qo'ymasa ana loyla otib tashlaydi, butun mashinani dabdala qilib tashlaydi. Brizgaga qo'yamiz. Abve spoiler qo'yamiz, orqasiga Audi fara qo'yamiz, teyiga 2020 Premier glushterni qo'yamiz garindorlari bilan birga. Mana mashina mali buni biz olib qoldik. Men hech qanaqa navrot qilinmagan. Shunda salondan olganlar 38 nomerni taqtirib mashinalarni olib keldilar. Men bizga ishonib topshirib ketyaptilar. Mashinalarni polni nima navrot borki hammasini qilib beramiz. Antixrom deganda oyna chetida nikkellar ham polni qorayib ketadi. Shu ishimizni kuzatib boringlar. Mana shu okalarni mashinasini lekin rostakasi navrot qilib beramiz. Okani o'zlari ham ishonib nima bo'lsa hammasini bilib qilib beringlar, tashab ketdilar. Xullas 38 da tayyor bo'lgandan keyin bitta video qilib sizlarga ko'rsatamiz. Mana biz tayyorlagan Malibu'yimizda tayyor bo'ldi. Bu Malibu 1.5 turbo edi. Mana mashinaga hozir polni navrotlarni qilib berganmiz, qo'yilgan, qilingan hamma ishlarni sizlarga aytib o'tamiz. Oldiga oblitsovka qo'yib, nomerini pastga tushirib berganmiz. Oblitsovkaning orqasiga zaštitni setkalar qo'yib berdi. Keyin tak. O'zini faralari sarv bo'ladi, blijnisi, danlisi. Naq zo'r yoritmaydi, blijniki ksinon, danligi led qo'yib berganmiz. Keyin mashina polni antixrom bo'lgan. Antixrom degani ham nikkel joylar polni qoraytirilgan, keyin mashina krugoy keramika bo'lgan. Mana shu keramika bilan antixromni tonirovka us tomonidan qilingan polni. Mashinamdan qarasangiz yonlaridan mashina qop-qora bo'lib turdi, lekin derski bo'lib turibdi. Keyin biz tak brizgaga qo'yib berdi, keyin abves spoiler. Abves spoiler ham yonidan bunday qaraganingizda mana shunaqa derski bo'lib berib turadi. Yonidan qaraganingizda mana bunaqa skromni bo'lib turadi. Keyin tak orqalariga Audi fara qo'yib berganmiz. Mana Audi fara hozirgi kunda hech qachon moddan chiqmaydigan fara deb o'ylaymiz. Ko'pchilik odam Audi fara taqadi, chunki mashinaga konkret yarashib turadi. Keyin Premier glushter qo'yib berganmiz. Bular antixrom bo'lgan. Keyin 2020 model garindorisini ham qo'yib berganmiz. Mashinaga prinsipi boshqa ustiga hech qanaqa navrot qilinmagan, shu antixrom, keramika, abve spoiler, fara, oblitsovka hamma narsalarni qilib berdi. Keyin salonni ham o'zgarish bo'lgan. Salonni ham aslida bitta ko'rsatib o'tamiz. O'z saloni 1.5 turboda seri bo'ladi. Shuncha biz mana bunaqa latta joylarini qoraytirib qilib berganmiz. O'zining latta seri lattasini olib toptashab turib qora ko'ja qilib berganmiz. Keyin o'zining plastmaslari zavodchiga qolgan, keyin tarp etkazgan detallari bo'ladi, qora ko'jini shularni qilib berdi. Keyin ruliga ham qora ko'ja tikib berganmiz. Salonni tayyor bo'lgan holatni sizlarga bitta ko'rsatamiz. Keyin avto nakitki taqib berganmiz. Avto nakitkamiz shu Bilol magazin do'konidan olingan, juda skromni, shu mashinaga yarashib turadigan chexoldan bittasini tanlab taqib berganmiz. Keyin bar ustlari ham qora ko'ja bo'lgan. Keyin bar chetini ham do'q qilib bo'yalgan mana. Shu mashinaga o'z ahamiyat bersanglar, saloniga qora seri komplektatsiya bo'lgan. Ortiqcha hech qanaqa narsalar qilinmagan. Keyin tak, farog zaštitni qo'yib berganmiz. Xrom keyin pedallarni ham qo'yib berganmiz. Endi xudo xolasi bu mashinaga biz diski taqmoqchimiz. O'zini 19 qora glantsiy diskasini GM. Endi shu narsani o'zi diski ko'rsatib, okey, o'ylanib turibdilar. Agar bitta diski taqsa, mana shu mashinaga diski taqilgandan keyin bitta video qilib, yana bitta obzor sizga polni ko'rsatib beramiz. Ishimizni kuzatib boringlar. Mana bolalar bizga tayyorlagan Captiva'miz tayyor bo'ldi. Captiva 3 yilda to'r qilib berganmiz. Salondagi polni akoprint qilib berganmiz. Qo'yilgan qilingan ishlar hammasi sizlarga yetib o'tamiz. Tak, akoprintdan boshlaymiz. Mana akoprintlarini tayyor bo'lgan holati mana. Cho'kko glantsiy rangda qilib berganmiz. Polni komplekt ruchka, ruchkaning orqalari bilan pishalgan yonlari, kolonkan joyi, keyin metallistik xrom knopka qo'yib berganmiz. Polni komplektda keparoklariga parok zaštita qo'yib berganmiz. Keyin pedalni aniq Captiva'ni yozuvli qora pedal qo'yib berganmiz. 222 modellik rul qo'yib berdi. Bu rul juda ham shu Captiva'ga konkretni yarashib turadi.
Так, кнопкаларни aytyapmiz, chap tomon o'sha o'zining originaldagi kurs kontrolga ishlaydi. O'ng taraf ponli mafonga ishlaydi. Keyin bunga Android monitor qo'yganmiz. O'z kapti uchlarda monitor bo'lmaydi. Shu Android full monitor qo'yib berganmiz. Ponli mana ishlashlarini ko'rsatib o'tamiz. Shu kaptivalarga Tesla monitor bor, keyin o'zining mana Android monitori bor. Keyin buni tepalari bilan akoprint qilib berganmiz, ochiladigan chastlari akoprint bo'lgan. Ponli komplektatsiya akoprint bo'lgan mana. Skorsionlari, skors kallasi metal abagrek knopkalar ruchnoylarigacha metallistik qilib berganmiz. Barri yonlari bilan akoprint qilib berganmiz. Akoprintimizdan kachitrasini o'zingiz bilasizlar, shu rusbonlar qiladi, ishi juda ham zo'r. Keyin kamerani ko'rsatib o'tamiz. Orqada kamerasi bo'lmaydi. Captiva to'g'ri o'zining original kamerasini qo'yib berganmiz. Buni hozir aytib o'tamiz sizlarga. Keyin salonni mana akoprintlarni puni ko'rsatib beramiz. Keyin 908 Magical qo'yib berganmiz. Shu eng oxirgi Magicalidan bo'ladi. Mana o'zining kaliti. Keyin zapaskasi Magical. Keyin kaltini endi ishlatmaydi lokka. Shu start stop qo'yib berganmiz. Start stopni ham shu bezatkasi ishlaydiganini cho'tkisini qo'yib berganmiz. Pultlar bilan pon elektron tizimi. Ketdik. Stoykasini ko'rsatib o'tamiz. Stoyka mana. Glansiy stoyka qilib berganmiz. Captiva dordagi mana ponli mashinalarning konkretni o'tayotganini ko'rsatadi. Sifati juda ham zo'r. Ikkita bu yog'i bo'ladi. Bakko yoni orqachasi bo'ladi. Captiva to'g'ri kamerasini ham qo'yib berdim. Captiva to'g'ri o'zining original kamerasi. Keyin oldini ko'rsatamiz. Oldi ham Captiva to'g'ri bo'lgan mana originalni holati. O'z Captiva 3 ida bu Captiva to'g'ri qilib berdim. Original faralar, bamper bo'lgan, bamper ham o'zi bo'yalmagan bo'ladi. Bizda mana shu mashinaning rangiga bir xil qilib bo'yaymiz. Keyin faralariga ahamiyat beringlar. Ksenon qo'yib berganmiz, bilishingizdek, danlisligi LED, tumankasiga ham LED. Mashinalik asl shinalari, mashinani tayyor bo'lgan holati lekin zo'r chiqqan. Kimda agar mana shunaqa Captivalar bo'lsa, mana shunaqa sifatli navrotlar qildirmoqchi bo'lsangiz, mashinalarni avto tuning Dubayga olib kelinglar. Mana shunaqa sifatli, kachitli narsalarni hammasini qo'yib, cho'tka qilib beramiz. Ishimizni kuzatib boringlar. Mana biz bugun mana shu Malibu'ni olib qo'yganmiz. Bu Malibu 2018 shu zavod qilingan, qo'yilgan bamperli, faqat oblitsovka qo'yilgan bunga. Bu Malibu'ni biz bugun 2019 qilib beramiz. 2019 shu 1.5 turbo fasonida qilib beramiz. Ko'pchilik odam shu 2 turbo qildirmoqchi bo'ladi, lekin narxi ozgina qimmatli qiladi. Shuning uchun bu Malibu'ni biz 1.5 turbodagi qilib beramiz. Xuddi shunaqa 2019 bamper bo'ladi. Farasi o'sha 1.5 turbo farasi bo'ladi. Keyin nomer oblitsovkasi o'rtada bo'ladi. U ham bitta juda ham neobichni fason bo'ladi. Shu mali buni 2018-2019 qilganda, o'sha ishimizni kuzatib boringlar. Mana shu bamperimizni taqqanimizda mashinaga tayyor bo'lgan holatni sizlarga ko'rsatib beramiz. Faqat nomer o'rtada bo'ladi. Farasi 1.5 turboni farasi bo'ladi. Ishimizni kuzatib boringlar. Biz tayyorlagan Malibu'yimizda tayyor bo'ldi. Bu Malibu'ni biz 1.5 turbodagi fasonini qilib beryapmiz. Oldirma tayyor bo'lgan holda sizlarga bitta obzor qilib ko'rsatamiz. Mashina o'zi 2018 yili, ko'pchilik odam 2019 qildiradi. 2019 qildirgani farlari boshqacha bo'ladi. Biz xuddi shunaqa 2019 1.5 turbo qilib beryapmiz. 1.5 turbo qilganimizda o'sha farasi bitta lupali bo'ladi. Lekin oblitsovkasi ham nomeri o'rta turadigan bo'ladi. Mashinani o'zini 1.5 turbo bilan yonma-yon qo'yib qo'ysangiz, hech qanaqa farq atlichatsa qilmaydi. Bamper, fara, galagi hammasi original, oblitsovkalar ham polni komplekt original qo'yilgan. Endi mashinamizni tayyor bo'lgan holatini sizlarga bitta qilib ko'rsatamiz. Keyin o'zi zavodskoy faralar sarv bo'ladi, biz dopalnitni Ksenon LED qo'yib berganmiz. Kim agar mana shunaqa Malibu'larni 1.5 turbodagi navrot qildirmoqchi bo'lsa, mashinalarni olib kelinglar. Hamma navrotlarni mana shunaqa sifatli, kachitlini qilib beramiz. Gentry oldilariga amerikanki fara qo'ydi. Ikkita ko'k operativni migalka qo'yib berganmiz, keyin sireni ham qo'yib berdi. Bonus qora Gentry navrotlarini qilib berdi, tayrovkalar qilib berdi, operativni tayrovka sifatli tayrovka. Hech qanaqa defektlar yo'q. Keyin saloniga keladigan bo'lsa, saloniga dopalnitni akoprint, ruchka yonlari, ponli hamyonlarini karbon qilib berganmiz.
mana 222 Anita Mitsubishi karbon rul qo'yib berdi. Mafon ramka karbon, skors teglari perinidan yoni, kadalar polni karbon qilib berganmiz. Polni mashinani tayyor bo'lib holatini ko'rib turibsizlar. Kimga agar mana shunaqa sifatli navrotli kerak bo'lsa, kerakli hamma navrotlarni cho'tki qilib qilib beramiz.